debyutimiz ro'y berdi. Ha, qadrli do'stlar, O'zbekiston milliy terma jamoasi ko'p yillar davomida kutilgan, ya'ni Jahon chempionatidagi birinchi uchrashuvda maydonga tushdi. Natija ozgina biz kutgandek emas, lekin baribir bu tarixiy o'yin va biz baxtli insonlardamiz, chunki biz bu o'yinni ko'rdik. Qanchadan qancha insonlar bu kunlarni orzu qilishdi, lekin afsuski ko'rmasdan o'tib ketishdi. Va shu birinchi o'yinning o'zidayoq terma jamoamiz tarixiy golni urdi, ya'ni Abbosbek Fayzovayev O'zbekiston terma jamoasining jahon chempionatlari tarixidagi birinchi golni urdi. Va bu gol haqida yillar o'tib ham gapiraveramiz. Shaxsiy fikrim qanaqadir negativ gaplar shart emas, chunki baribir raqib juda ham kuchli edi. Eslatib o'taman, shunchaki Kolumbiya terma jamoasi oxirgi Copa Amerikada juda ham yorqin o'yin ko'rsatib, finalgacha borgan va finalda Argentina terma jamoasi bilan tengma-teng o'ynagan. Argentinaliklar faqatgina extra time'larda Lautaro Martinezning yagona goli evaziga g'alaba qozonishgan. Ya'ni Kolumbiya bu shunaqa terma jamoaki Argentina, Ispaniya, Braziliya kabi terma jamoalarga qarshi tengma-teng o'ynaydigan. Shuning uchun natija bo'yicha ko'p ham xafa bo'lavermang, kayfiyatni ko'taring. Eng asosiysi biz gol urdik va hali hammasi oldinda. Hozir terma jamoamizni faqat va faqat qo'llab-quvvatlaydigan vaqt. Shuning uchun terma jamoamizga keyingi o'yinlarda omad tilab qolamiz. Umid qilamizki, Portugaliya bilan albatta ochko olamiz.